亲爱的学生们，大家好。Xo'sh, darslarimizni davom etamiz. Sizlar bilan Xitoy tilining o'tgan darslarida Xitoy taqvimiga murojaat qilgandik. Ya'ni Xitoy tilida fasllarning nomlanishi hamda bir yilda mavjud bo'lgan 12 ta oyning nomlanishini ko'rib chiqqan edik. O'ylaymanki, ana shu so'zlarni albatta yodlab oldingiz. Bugun esa sizlar bilan yana Xitoy taqvimiga murojaat qilib, Xitoy tilida sanalarni ifodalanishini o'rganamiz. Demak, Xitoy tilida har bir sanamiz qanday nomlanar ekan, bugun ko'rib chiqamiz. Sizlar albatta allaqachon raqamlarni aytishni, bir-biriga qo'shib aytishni o'rganib oldingiz. Bugun esa sizlar bilan ana shu raqamlar yordamida, ya'ni raqamlardan foydalangan holda yillar, oylar hamda kunlarni yana bir bor takrorlab o'tamiz. Demak, quyida berilgan so'zlarga ahamiyat qarating. Birinchi so'zimiz nian. Nian, ya'ni yil degani. Nian, yil. Demak, Xitoy tilida yil mana shunday tarzda aytiladi. Ikkinchi tonda nian. Keyingisi esa yue. Yue, oy. Buni o'tgan darsimizda ham o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Ya'ni raqamlar bilan mana bu ikkinchi turgan iroglifflarni qo'shish yordamida biz ana shu yil davomidagi 12 ta oyimizni ifodalagan edik. Bu yerda esa sizlarga sana berilgan. Hao mana bu birinchi turgan iroglifimiz, undan keyingisi esa r, sana va kun. Hozir albatta tushuntirib o'taman. Mana shu irogliflar yordamida sanalarni qanday aytishimiz kerakligini. Hozir esa yana bir bor mazkur so'zlarni talaffuz qilamiz. Nian, yue, hao, zhi. Yaxshi. Ana endi Xitoy tilida yillar qanday aytiladi? Sizlar bilan raqamlarni allaqachon o'rganib olganmiz. Ana shu raqamlar yordamida biz yillarni aytamiz. Juda ham oson. Ahamiyat bering. 1991, 2017 hamda 2023 yillar keltirilgan. Xitoy tili, ya'ni Xitoy tilida yillarni aytilishi juda ham sodda tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni biz har bir raqamni, ya'ni mana 1991 bo'lsa, minglik, yuzlik sanoq sistemasiga bo'lmagan holda har bir raqamni dona-dona talaffuz qilamiz. Ya'ni 1991 deyilayotgandek. Ya'ni ahamiyat bering. I juju i nian. I juju i nian. Ko'ryapsiz. Keyingisi 2017 yil qanday aytiladi? Buni ham alohida talaffuz qilamiz. 2017 yil. 2017 yil, ya'ni 2017 yil. So'ngisi esa 2023 yil. Ko'ryapsiz, alohida talaffuz qilmoqdaman. Ya'ni 2023 tarzida talaffuz qildim. R bizda 2, Leon 0, R ya'ni 2 va San 3. 2023, ya'ni Arlin Arsanyan 2023 yil degani. Yana bir bor eslab qoling, har bir yillardagi raqamlar alohida tarzda talaffuz qilinadi. Endi esa sizlar bilan oylarning ko'rib chiqdik. Bilib oldik, yillarni bilib oldik. Endi esa biz taqvimda kunlarni ifodalanishini ko'rib chiqamiz. Quyida beriladigan slaydimiz orqali sizga bizni alohida bir yilda mavjud bo'lgan bayram kunlarini tanlab olishga harakat qildim. Ana shu bayram kunlarini biz qanday nomlarkanmiz, sanalarda qanday aytarkanmiz, hozir ko'rib chiqamiz. Demak, iye i ha yoki bo'lmasam iye i j yoki i xoni aytasiz yoki i j ni aytasiz. Iye ni bilasiz, yanvar oyi, o'tgan safar ko'rgan edik, ya'ni birinchi oy yanvar edi. Iye. I xo bo'ladigan bo'lsa birinchi sana, ya'ni oyning birinchi sanasi.
qanday bo'lar ekan? I, ye, i, ha. Yoki bo'lmasam i, ye, i, j. Birinchi oyning birinchi sanasi yoki birinchi oyning birinchi kuni, ya'ni 1-yanvarga to'g'ri keladi. Ko'rib turibsiz? Keyingisi esa 21-mart. Biz 21-martni Sharq xalqlari, ayniqsa biz o'zbeklar juda ham intiqlik bilan kutamiz. Navroz bayramimizni nishonlaymiz, to'g'rimi? Bu bayram hammamizning eng sevimli bayramlarimizdan biri hisoblanadi. Demak, 21-mart qanday atalishini ko'ramiz. Mart oyi Xitoy tilida Sanyue deb atalardi. Buni bilardik, ya'ni yilning 3-oyi tarzida. Sanyue, Arshi Ihao. Arshi Ihao 21-число, ya'ni 21-sana. Arshi I'ni bilasiz. Yoki bo'lmasam Arshi Ihao'ning o'rniga Arshi IJ ham deb ataladi. Demak, 21-mart kunini biz Sanyue Arshi Ihao deb nomlar ekanmiz. Keyingisi esa ahamiyat bering. Liuyue Sanshihao. Liuyue Sanshihao. Yoki bo'lmasam Liuyue Sanshij yoki Sanshihao deb ataysiz, yoki bo'lmasam Sanshij deb aytasiz. Ya'ni 30-iyun. Bilamiz, so'nggi yillarda O'zbekistonda yoshlar kuni juda ham tantanali ravishda nishonlanmoqda. To'g'rimi? Aynan mana shu kun biz va sizning bayramimiz hisoblanadi. Liuyue Sanshihao. Liuyue Sanshihao. Yaxshi. Keyingisi. O'zbekistonimiz mustaqillikka erishgan sana, ya'ni 1991-yil 1-sentyabr, to'g'rimi? Yuqorida sizlar bilan yilni qanday aytishni o'rgandik, bu yerda esa sizlar bilan 1-sentyabrni ko'rib chiqamiz. Sentyabr oyi taqvim bo'yicha 9-oy hisoblanadi, shuning uchun mana quyida tepada iroglifi, pastda esa transkripsiyasi. Juyue 9-oy. Ihao bo'ladigan bo'lsa, nima ekan? Ihao, ya'ni 1-sana, 1-kun. Juyue Ihao. 1-sentyabr sanasi. Keyingisi esa ahamiyat bering. Shiyue Ihao. Shiyue Ihao. Ya'ni 1-oktyabr. 1-oktyabr sanasi O'zbekistonda ustoz va murabbiylar kuni hisoblanadi. Mana shu kunda biz barchamiz o'zimizning sevimli ustozlarimizni bayram bilan muborakbod etamiz, to'g'rimi? Aynan mana shu sana, ya'ni 1-oktyabr sanasi Xitoy Xalq Respublikasida ham bayram kuni hisoblanadi. Ya'ni mana shu kunda Xitoy Xalq Respublikasi tashkil topgandir. Xitoyliklar aynan 1-oktyabrni ham juda ham katta tantanali ravishda nishonlashadi. Shuning uchun oktyabr oyining 1-sanasi nafaqat O'zbekistonda, balki Xitoyda ham eng sevimli sanadir. Yana bir bor talaffuz qilamiz. Shiyue Ihao yoki bo'lmasam Shiyue IJ. Ya'ni mana Shiyue 10-oy, Ihao esa 1-kun, 1-sana. 1-oktyabr. Endi esa e'tiboringizni mana shu savolga qaratmoqchiman. Savolni ko'rib turibsiz, oxirida savol, ya'ni so'roq belgisi bilan savol gap tuzilgan. Bunda qanday so'zlar ishtirok etgan, hozir ko'rib chiqamiz. Avvaliga sizlar bilan talaffuz qilamiz. Ya'ni jin tian ji yue ji hao. Jin tian ji yue ji hao. Mana bu irogliflari, mana bu transkriptsiyasi. Ya'ni jin tian ahamiyat bering, 1-tonda talaffuz qilyapman. Jin tian, ko'ryapsiz-a? Jin tian bu bugun degani. Bu so'zlarga kelasi darslarimizda ham albatta to'xtalamiz. Hozir esa asosan e'tiborimizni mana bu ji yue ji hao ga qaratamiz. Demak, yuqorida o'rgandik, oylar yue deb atalar ekan, sanalar esa hao deb atalar ekan, to'g'rimi? Bizda ji, ya'ni 3-tonda berilayotgan ji so'zi esa nechanchi degan ma'noni bildiradi.
hali sizlar bilan so'roq almoshlarni o'tganimizda mazkur so'zga albatta qaytamiz. Hozir esa faqat uni tarjimasini keltiraman. Demak, ziyo ziho. Nechanchi oy, nechanchi kun degani. Demak, di so'zi bilan biz gapda nimani yasaymiz? Ha, so'roq gapni yasaymiz. Demak, jintian bugun degani bo'lsa, di yue. Di degani nechanchi oy? Di ha. Nechanchi sana? Tushunarli? Jintian ji yue ji ha dedik, ya'ni bugun bugungi sanani so'ramoqda. Bugungi sana, ya'ni bugun nechanchi oy, nechanchi sana. Mazkur savolga yuqorida o'tgan so'zlarimiz yordamida albatta javob topishingiz mumkin. Bu videoda sizlar bilan asosan O'zbekiston tarixidagi eng muhim sanalarga to'xtaldik. Aynan o'sha bayramlarni sanasini tanlab olib sizlarga tushuntirishga harakat qildim. Sizlar bo'lsa aynan shu savolga, ya'ni jintian ji yue ji hao so'ziga o'zingiz uchun muhim bo'lgan sanalarni qo'yib, albatta darsimizni, mavzuyimizni yanada mustahkamlab olishingiz mumkin. Ya'ni bugun nechanchi kun, nechanchi chislo deganimizda siz albatta o'zingizning tug'ilgan kuningizni yoki bo'lmasam ota-onangiz, aka-uka, opa-singil, hatto do'stlaringizni, ya'ni siz uchun qadrli bo'lgan insonlarni tavallud ayyomlari bilan birga mana shu darsimizni yanada mustahkamlab olishingiz mumkin. Ya'ni o'tgan safarda o'tgan raqamlarimiz yordamida, oylarimiz yordamida bugun o'tgan sanalarni qo'shish yordamida siz albatta o'zingiz uchun muhim bo'lgan sanani ko'rib belgilab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda o'sha yuqorida berilgan savolga javob berilmoqda. Ya'ni jintian ji yue ji hao deganda jintian liu yue san shi hao ketdi. Ya'ni bugun nechanchi oy, nechanchi sana bo'lganda bugun 6-chi oy, 30-chi sana. Ya'ni biz o'zbek tilida aytadigan bugun 30-chi iyun kuniga to'g'ri keldi. Yuqorida ham aytdim, sizlar o'zingiz ham yaxshi bilasiz, mazkur sana O'zbekistonda yoshlar kuni hisoblanadi. Yaxshi. Demak, yuqorida berilgan vazifalarni albatta bajaring. O'sha sizga aytib o'tganimdek, mazkur mavzuni albatta o'zingizning va yaqin insonlaringizning tavallud ayyomlarini xitoy tilida berish bilan mustahkamlashingiz mumkin bo'ladi. Qo'shimcha savollar bo'lsa, albatta murojaat qiling. Demak, mazkur so'zlarni kalligrafiya daftaringizga yozib, vazifalarni bajarishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, zaytiyam.